Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Hafta kuniga payshanba, do'stlar. Anchadan beri Kobultlarni обзор qilmasdik. Kobultlardan bir qator qismga ham обзор qilishga qaror qilib qoldik, do'stlar, chunki arzon arzonlarni ko'rib qoldik. O'shanga sizlarga ilinishga harakat qildim. Do'stlar, layklar ham bosib, поддержка qilib turinglar. 2014, молочный rangda, краска si top-toza. Gaz установка qilinmagan, mashina benzinda ekan, motor ideal holatda. Xo'p, ABS, konditsioner ishlaydi, aka. Xo'p, ishlar ekan, akada dehqonchilik. To'rttala yaxshi yumshoq, o'zini yevro diskalarda. Mashina pozitsiyasi to'ra bu, a? 100 pozitsiya, avtomat. Evokor yaxshi polilar tashlab qo'ygan, 199 ming пробег. Xo'p. Orqa salonlar ham yaxshi holatda. Краска si toza, do'stlar. Номер генеральный beramizmi? Mayli, kapotini ochib qo'yingchi. Bagajini. Xo'p, mana, do'stlar, qozon holati. Juda katta bo'ladi, lekin gaz установка qilmasani запаска lari tayyor mana. Akada dehqonchilik. Срочно bosib yuboradigan yeri. Краска si toza. Birinchi pozitsiya. Narxi ham arzon. Xo'p, narxi nechi bo'ladi? 7,5 kam bor. 7,5 kam bor. Bunaqa состояние degani bunaqa qimmat bo'lishi mumkin. Lekin bu bozor ko'r bozor. Variant ham qilamizmi, aka? 3,5 ming, 4 ming puli borga. Xo'p, 3,5 ming, 4 ming puli borga variant bor, do'stlar. Telefon raqam 95 95 lik. 101 101 40 09. 40 09, a? Do'stlar, aloqa chiqarasiz. Aka, sog' bo'ling, aloqa chiqishadi. Nechinchi yilsiz? Bu mandan kichikroq gapsiz-ku. Aka, assalomu alaykum. Qo'yami? Yo'q, qo'ymaymiz. Xaridor kelib qoldi endi. Gap xaridorda emas, umuman qo'ydirmayman man. Yo, qo'yali devdingiz-ku. Yo'q, man qo'yali demadim. Man ilgaridan mashina qo'ymayman. Xo'p, yili nechi buni? Ha? Yili. 13. Pulichi? 6000 dan tushib beradi. 2013, 6000 dollar kam bor ekan. Краска si nechi foiz? Foizini bilmayman, ikkita uchta detalda yuzaki bor xolos. Kaltagi yo'q butun. 5. Ular 5000 so'rashyapti, men 6000 kam bor deyapman. 5,5 ga ololmaymiz lekin pulimiz yo'q. 5000 toza gapiryapmiz bizlar. Ha. Telefon raqam berib qo'ying. Xo'p. Do'stlar, davom etamiz. Yili nechi? 15, aka. Agar shu Xo'p, 2015, краска si краска si bor, eti bitta oldi orqa. Xo'p, to'rttala yaxshi yumshoq balon, краска si bor, oldi orqa butun. Konditsioner, ABS, чехол, полик, pul hamma yo'g'i bor. Gazli установка qilib qo'yilgan, a? Gazi bor, geni bor. Генеральный si bor. Yurgani qancha buni? Xo'p, mexanikasi, poli tashlab qo'yilgan. 364 ming yurgani, poli чехол lari bor. Qozon holati mana, bagaj holatlari. 90 talik gaz, запаска si yangi ekan. Xo'p, домкрат ключ lari bor. Tayyor mashina, xudo xolasa. Pozitsiyasi bu ikki pozitsiyasi. Puli qancha? Aka, 6200 ga o'tib beramiz siz obunachilaringizga. 6200 kam bor. Variant ham qilamizmi? Yo'q. Yetmay qolganiga. Barter qilamiz. Yetmay qolganiga kelishamiz. Xo'p, yetmay qolgan kelishlarda barter xizmatlari bor. Telefon raqam, aka? 97lik 052 98 00. Do'stlar, shu nomerga aloqa chiqing, xudo xohlasa chiroyli narx qilib beradi. Aka, sog' bo'ling. Do'stlar, rangini qarang, aka, bu rangini. Yomon yoqib qoldi lekin. 2013-yil, mana shu ikkita oldi eshigida ozginada пятно bor ekan, qolgan yeri top-toza, to'rttala yaxshi yumshoq, o'zini yevro diskalarida. Motorlari, to'rt paketini gaz установка qilib qo'ygan, ABS, konditsioneri bor, xudo xohlasa. Pozitsiyasi to'ragan buni. Avtomat. 207 ming пробег, poli tashlab qo'yilgan. Nomeriga генеральный bor, do'stlar. Qana ko'rinishlari. Ajoyib rangda ayollarimizga, singillarimizga mana olib bersa, ana tiniq holatidagina. Aka, narxi nechi pul edi buni? Shu yerda gaplashaveraylik. Xo'p, do'stlar, 6800 kam bor, a? Variant ham qilamizmi? 3000 puli borki. Barterchi. Barter bor. Yangi olmasa. Qanaqa mashina misol? Yangi olmasa. Devoni yangirog'i. Yili yangiroq. Telefon raqam 90lik 90lik 753 753 60 40. 60 40. Bilmadim, aka. Bo'lsa ham bormi? Qancha buni narxi? Xo'p. Yili nechi buni? 2015 Ravon ekan do'stlar. Motorlari, gazlari bor mana. Xo'p, ABSi bor, konditsioner ishlaydi. Kraskasi tozami? Shu joqida petno bor, to'rttala yaxshi yumshoq balon, balonlari ham yaxshi ekanmi? Evros diskalarda. Xo'p, mexanikasi bu pozitsiyasi 2 ekan. Xo'p, 203 ming probeg. Qo'li chexollar tashlab qo'yilgan. Narxini qancha dedik? Narxini 7,5 ekan bor. General chiqarim nomerga aka. Telefon raqam 99 ming 364 50 00. 50 00. Aka sog' bo'ling, aloqa chiqishadi. Bu akalar mana Rossiyaga qatnovchi akalarimizga 2006-yilda ishlab chiqqan Kia Carnival. Puli arzon shunday. Bu Sparkdan ham arzonroq keladi. Xo'p, kraskasi nechi foiz buni? Kraskasi toza. Kraskasi toza. Xo'p, to'rttala yaxshi yumshoq balon, kraskasi toza, yilini aytib o'tdik. Yurgan qancha edi? 312 ming yurgan do'stlar, bilasizlar buni avtomat. Mana orqasi ochiladimi? Xo'p, bo'ldi. Xo'p, Kia Carnival deganlardek. Ancha nomer. Rossiya qatnovchi akalarimizga ham yaxshimi? 9 kishilik. Maza qilib ketaveradi 9 kishi. Gaz postanovka bo'lganmi? Gaz propan bor. Xo'p, propan gaz metan propan uстановка qilingan, tayyor a? Xo'p, qancha 6000 kam bor a? Xo'p, 6000 oz-moz kami bor do'stlar. Variant ham qilamizmi aka? Nasiya qilib beraveramiz. 1000 2000. Xo'p, 1-2 oyga yetimay qolganiga nasiya savdo bor, variant qilib berishadi. 6000 kam bor. Telefon raqam aka? 99lik. Ha, o'taylik aka. 99lik. 170 170 18 65. 18 65 Ha. 50 50 yana bitta. 50 898 898 11 77. 1177 do'stlar mana aka. Rossiya qandaymi, keyin yaxshisidan bormikin deb qidirib yurgan akalarimizga puli arzonrog'ida. Xudo xohlasa chiroyli narx qilib berasiz aka. Sog' bo'ling, aloqa chiqishadi aka. 2018 navbatdagi Cobalt'imiz Anjan Umur. Xo'p, kraskasi nechi foiz? Tozaga baraka bo'ldi, ikkita petno chiqib qoldi. Xo'p, tozaga baraka bo'lgan ikkita petno. Aha. Shu joyda petno bor ekan. Petno chiqib qoldi. Gap yo'q. Lekin Alloh rozi bo'lsin, aniq toshnasini aytdilar, yolg'on gapirmadilar. Tozaga baraka Xo'p, ABS bor, konditsioner ishlaydi. Ishlaydi. Hamma yo'q cho'pki. 2018 do'stlar. Yurgani 248. 248. Qo'li tashlab qo'yilgan. Pozitsiyasi 3 ekan buni. Yo 2 mi? 2. 2. 2 metan gazlari bor. Tomi shumka, tomi, eshik, orqa kapot. Xo'p, polnisi shumka, metan gazi uстановка qilingan. Aytib o'tdik 90 talik. Nomeri generalni beramizmi? Narxi nechi pul? 7800 da o'tib beramiz. 7800 kam bor. Xo'p, variant ham qilamizmi? Barter qilamiz. Variantchi? Yo'q, variant yo'q. Variant u barter xizmati bor. Bor. Telefon raqami 91lik 91lik 602 602 92 44. 92 44. Aloqa chiqishadi xudo xohlasa aka. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Kobaltdan olishda. Egalar ruxsat berganlarcha. Bu kimdan ekan bu akalar? Hali aka qo'yam. Savdo bo'laversin, sotilsa sotil deb bersin. Xo'p, 2014 kraskasi tozami? Bor aka, 3-4 ta joyda kraska Xo'p, bor. old tomondan ko'rinishdan bitta ko'rsatib qo'yaylik. Xo'p, 2014 do'stlar. 3-4 ta yetarli kraska bor, ancha nomer. Xo'p, aka. Ko'rib qo'yinglar lajim deb-da. Aka 6 dan tushib beramiz. 6000 kam bor. Telefon raqamchi? 90lik. 90lik 621 43 61. 6000 kam bor. 6000 dollar kam bor ekan. 5600 Machitni ustiga beryapmiz. 3200 sutiga pul beraylik, mana sizlarga beraylik deyapmiz. Mana kobult qilmoqchimiz biz shu. Kelishmoqchilar, hozir kelishib bo'lmayapti. Ko'rgani ketdilar. Matiz ko'rgan ketishdi. 2300 ga Matiz o'tsa, mabodo biz 6 5600 bunga pul bersak, o'shanda 5600 ga bizga o'ynaladi. Xo'p, 2300 ga Matizni berasizlar, kamiga pul berasizlar. 5600 ga pul olgan bo'lamiz. Qilsak agar olsa, ko'rgani ketdi. Olsa Qanaqa Matiz? Bestmi, to'g'rimi, oddiymi? Vest, yo'q, Vest emas. Prostoy bo'lsin. Do'stlar, nomerlarni oldi, aloqa chiqaringlar. Xudo xolasa.